Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 4-iyun, haftani chorshanba kuni Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Mana, ayollarni, qizlar uchun ko'ylaklar 38 ming so'm pachka narxi, donaga 40 ming so'mdan, materiali Singapur. Razmeri necha yoshdan necha yoshgacha? 46dan 50gachada. 46dan 50gacha. Yaxshi. Har xil расцветка lari bor. O'zlaring ishlab chiqarasizlar. O'zimiz ishlab chiqarish. Xo'sh, endi bu taraflarda qanaqangi narsalar bor? Mana bu modellarimizni 55 ming so'm qo'yganmiz o'tgan safar. 55 ming so'm qo'yishgan ekan. 55 mingdan qo'yilgan. Hayit faqat 10-число gacha 45 ming so'mdan скидка qilib beramiz. Yaxshi. 10-число gacha. Размер lar 48 dan 54 gacha, bo'yi 1.10. Mana oldinga ko'rsataman. Mana tizzadan pastda turadi. Tizzadan pastda turadigan uzun fason ishtonlar bilan, ishtonlar ham keyin chiqarilgan shimlar bilan. Yaxshi. Расцветка lari bu 7-8 ta расцветка si bor. Ularning Расцветка lari. Bunisichi? Bularni 40 ming so'mdan beryapmiz. Oldi kalta замочка li, bo'yi 1 metr. Размер lar 48 dan 52 gacha. Donaga nechi pul bu? Dona pachka beraman. Dona pachka narxi bir xil. Mana shu joygacha расцветка, mana замочка si borlari. Bunisi? Bular abaya fasonimiz 35 ming so'mdan beryapmiz. Bular abaya fason 35 ming so'mdan qilib berishyapti. 30 xil oshiq Dona расцветка si. pachka narxi bir xil, a? Aha, bir xil. 30 xil oshiqroq расцветка si bor ekan. Bularchi? Bular ham shundan hammasi mana shu tomondalar. Mana shular ham hammasi mana shu bir xil narsa ekan. Oxirigacha. Hozir u tomonga o'tamiz. Mana. Nomeringizni bitta aytib qo'ying. 91 097 55 55. Bo'ldi. 91lik 097 55 55, ha? Shu nomerga telefon qilsalaring, shu odamga aloqaga chiqasizlar. Mana bu narsalar ham sotiladi, детский lar ham. Ko'rsating endi Скидка borini. e'lon qildik. Mana bular mana. Kichkina размер i shu. Kichkina размер i shunisi. Mana bu eng katta размер i mana. Bunisi katta размер ekan. 8-9 sinfga bemalol tushgan размер. 6 tali размер bo'ladi размер i. Hop. Xitoydagi, Xitoy original. 25 ming оптом berilgan, 20 ming so'mdan qilib oldik. Оптом dona beraveramiz 20 ming so'mdan. Pachka donaga, kattasi ham, kichkinasi ham narxi bir xil. Narxi narxi bir xil. Ha. Yaxshi. Bu Xitoydan kelgan ekan endi. Xitoy. Xitoyda ishlab chiqarilgani unisini bilmadik, Xitoydan kelgan ekan. Buni modellari ham bor mana, boshqa расцветка lari ham. Boshqacha расцветка lari bor ekan. Mana Buni mayka shortiki nechi bu ham pul? shunaqa. Nechi pul? 20 ming so'mdan beramiz. 20 ming so'mdan ekan, Shortichasi скидка da bilan. Shortkichasi bilan ekan mana. Shortichasi bilan. Yaxshi. Telefon qilaverasizlar, telefon nomerlari aytildi. Bozor manzili Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Haftani chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Ertalab 4 da boshlanyapti bozor, kunduzi 10 gacha. Shu akamni yaxshilab tanib olasizlar. Qo'qonda Stoyanka bozoriga ham chiqishadi. Chiqamiz. Доставка miz bor, telegramimiz bor. Chiqarib beramiz. Xo'p, aloqaga chiqaverasizlar. Bugun 4-iyun, haftani chorshanba kuni, 2025-yil.